Ushbu videoda klapanni ochish bo'yicha yo'riqnomani ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli iste'molchi, to'lovni amalga oshirganingizdan so'ng elektron gaz hisoblash uskunasini faollashtirish uchun birinchi navbatda xonadondagi gaz hisoblagichdan oldingi jo'mrakni, kranikni ilib, xonadoningizdagi mavjud barcha gaz jihozlarini berkitgan holda quyidagi amallarni bajarish kerak. Birinchi navbatda Enter tugmasini bosing. Displeyda aloqa menyusi paydo bo'ladi. So'ngra Enter tugmasini bosish orqali ulanish menyusiga kiring va bir necha soniya kuting. Hisoblagich aloqaga chiqqandan so'ng displeyda antenna belgisi paydo bo'ladi va ochish menyusi ochiladi. So'ngra yana bir marta Enter tugmasini bosing va 10 soniyadan so'ng klapan ochiq holatga o'tadi va hisoblagich o'z normal ish faoliyatiga qaytadi. Agarda aloqa muvaffaqiyatli amalga oshgan bo'lsa, lekin qarzdorlik mavjud bo'lsa hamda ma'lumotlarni qayta ishlash markazidan klapanni qayta ochish uchun buyruq yetib kelmagan bo'lsa, displeyda rad javob menyusi paydo bo'ladi. Agarda aloqa paytida qandaydir xatolik yuzaga kelgan bo'lsa, aloqa menyusidan so'ng aloqa yo'q menyusi paydo bo'ladi. Gaz hisoblagich klapani ochilgandan so'ng 20-25 daqiqadan keyin jo'mrakni ochish kerak. Agar ushbu talab amalga oshirilmay, gazdan foydalanish boshlab yuborilsa, hisoblagich takroriy ravishda klapanni yopadi va hisoblagich avtomatik bloklanadi.